Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizani kuzatib borayotganlar. Bugungi obyektimiz Toshkent shahar Yunusobod tumani 6-mazesda joylashgan 2700 yer maydoniga 6 xonali qilib qurilgan obyektimizni bugun sizlarga video obzor qilib beramiz. Oshxona mebel texnikalari qo'yilgan, yevro remont qilingan, ichki remontlari neoklassik uslubida, hurmatli obunachilar. Mana bu yo taraf kirish odamlar uchun alohida, va mashina uchun alohida avtomatik darvozalar qo'yilgan. Darvoza xonasini ko'rinishi bitta moshna bemalol sig'adi. Kirib kelganda roparada o'zini yozgi oshxonasi joylashgan. Yozgi oshxonani roparasida o'zini bitta mehmonlar uchun alohida sanozallar joylashgan. Darvoza xonaning patolog qismiga e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkita chiroyli lyustralarni ilib qo'yishgan, hurmatli obunachilar. Uyning o'rta qismida ikkita o'zini yashil maydoni mavjud. Gullar va daraxtlar ekilgan, dekorativni. Fasad qismini ko'rinishi, fasad qismi atachenta qilingan, mana kirish tepa qismi esa naves qilingan, hurmatli obunachilar. 2700 6 xona bo'libdi. Podval ham mavjud, 3 o'rin, yashash maydoni 300 kvadrat. Bismillahir rahmonir rahim deb uyimizni ichkari qismiga kiramiz. Ha, aytgancha, bu tarafda mana podval qismiga alohida tushish yo'laklari mavjud. Bismillah. Xo'p, kirganimizda bitta katta hol bo'libdi. Hol bo'ylab xonalarga kirib ketiladi. Bu tarafga mana dekorativ ajoyib dizayn qilingan holga qaragan panoramali derazalari mavjud. Mana bu taraf kirish bo'libdi. Kirganda mana bitta o'tirib oyoq kiyimlarni yechib bemalol kirib ketsa bo'ladi. Sharoitlarni zo'r qilib pishgan. Bu tarafda mana oynaga qarab. Xo'p, kirganimizda chap tarafda o'zini oshxonasi joylashgan. Oshxona mebel texnikalari tayyor, hamma narsa qo'yilgan. Oshxona ham qo'shimcha mana eshiklari mavjud mehmonlar uchun alohida ovqat nimalarni uzatish uchun. Xo'p, gaz plitasi, plita, havo chiqarish hamma nimalari qo'yilgan. Mebel texnikasi atseklari ham yetarli darajada. Bu yo tarafda xalidenligini skretni qo'yib yuborishgan, xalideniklarni ham o'rnatib qo'yishgan, ko'rib turganingizdek. Muzlatgichlari alohida. Bu tarafga mana kirmoshna uchun alohida joy tashlab ketilgan, hurmatli obunachilar. Oshxonasini ko'rinishi. Xo'p, keyingi xonamiz mehmonxona bo'libdi. Kirganimizda mana bu yo tarafda joylashgan. Holga ham chiroyli lyustralarni qo'yishdi, ko'rgan bo'lsangiz. Mehmonxonasiga kiramiz. Mehmonxonasi ham juda ham katta, bunaqa chiroyli dizaynlar qilingan. Chiroyli lyustralar ilingan, hurmatli obunachilar. Xo'p, mehmonxonadan uyni orqa hovlisiga o'tsa bo'ladi. Orqa hovlisi ham bor uyimizning. Havolanish uchun, yorug'lik tushish uchun albatta qilingan. Patolog qismi dizayniga baho berib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar, hurmatli zang kuzatib borayotganlar. Xo'p, oshxonadan keyin ikkinchi qavatga chiqish zinalari va podvalga tushish zinalari joylashgan. Ikkinchi qavatga chiqib qurishini ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Roparada bitta yotoqxona va umumiy sanuzal joylashgan. Sanuzaldan boshlab ko'rsataman. Sanuzalning ko'rinishi. Hamma sharoitlar mavjud. Sanuzalga ham daje kichkina lyustra qilib berishdi. Xo'p, bu tarafda aytganimizdek, bitta kattalar yotoqxonasi joylashgan. Kattalar yotoqxonasini orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Isitish tizimi tubli pol va radiatorlar orqali. Aytib o'tganimdek, o'zining ichida sanuzal bilan. Sanuzalning ko'rinishi, hurmatli obunachilar, hamma sharoitlar mavjud. Kattalar yotoqxonasining ko'rinishi. Xo'p, hozir birinchi bo'lib podval qismiga tushamiz. Podval qismidan keyin ikkinchi qavatga chiqib, ikkinchi qavatda ham batafsil ko'rsatib beraman. Xo'p, tushganimizdan bitta podval qismi bo'libdi. Pol qismi kafel qilingan, hovliga qaragan deraza va eshiklari mavjud alohida. Podval qismini ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Patolog balandligi 3.20-3.5 chiqadi. Bu yo tarafda uyimizning yurak qismi katelni joylashgan. Katelimizning ko'rinishi. Ikkatenning ham hovliga qaragan derazalari mavjud. Bizning tagiga bu narsalarni qo'yib yuborsangiz bo'ladi bemalol. Kladovka qilib. Endi ikkinchi qavatga chiqib, ikkinchi qavatdan chiroyli ko'rsatib beramiz. Xohlasa hammamizga shunaqa uylarda yashashlik nasib qilsin. Videoga bitta like bosib qo'ying. Agar qiyinchilik tug'dirmasa, videoning rivojlanishi uchun va bizning rivojlanishimiz uchun bu juda ham muhim, hurmatli obunachilar. Xo'p, mana bu yo tarafni chiqurish bo'libdi. O'ng tarafda o'g'il-bolalar uchun alohida yotoqxona va bitta ofisni xona qilib bersangiz ham bo'ladi. Roparadan balkonga chiqish eshiklari qo'yilgan.
Xo'p, chiqqanimizda chap tarafda bitta umumiy sanozal joylashgan, sanozalning yonida bitta kattalar yotoqxonasi va bitta qizlar uchun alohida yotoqxona ham qilingan. Orqa hovliga qaragan derazalari mavjud. Neobichni dizayn, ne klassik stil ishlatilgan. Mana bularni ham o'qib bitta ko'rsataman. Qizlar uchun bitta yotoqxona chegan bo'ladi yoki kattalar uchun. Chunki buning ichida o'zining garderobning xonalari ham ajratilgan. Bu tarafga mana garderobning shkaflarini qo'yib bersa bo'ladi, hurmatli o'quvchilar. Yo, kirganda ro'parada bitta umumiy sanozal joylashgan. Xo'p, kattalar yotoqxonasini yonida esa bitta umumiy sanozal chiqqanimizda chap tarafda sanozalning ko'rinishi. Bu yo tarafda ham bitta yotoqxona bo'ldi o'zining ichida sanozal bilan. Orqa hovliga qaragan derazalari mavjud, bu yerda ham isitish tizimi, radiatorlar qo'yilgan. Sanozalning ko'rinishi, hurmatli o'quvchilar. Xo'p, chiqqanimizdagi o'ng tarafdagi xonalardan boshlab ko'rsatamiz endi. Bu yo tarafda ikkita xonamiz qoldi o'zi. Bitta o'g'il bolalar uchun yotoqxonasi ham bo'ladi. Yoki ofisni xonasi bo'lsa ham bo'ladi, hurmatli o'quvchilar. Xona ro'parasida yana bitta xonasi joylashgan. Hovliga qaragan derazalar mavjud. Bo'lsa, laminat qilingan, patalon qismi dizaynlariga o'zingizlar bitta chiroq baho berib qo'yasizlar. Kommentariyada albatta fikringizni yozib qoldiring uy remonti haqida. Sizga ne klassik uslubdagi remont yoqadimi yoki klassik? Hammaga rahmat, hurmatli o'quvchilar. Hamma bizga shuni quyilar nasib qilsin degan niyatda videomizni tugatamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Uy qidirib yurgan do'stingizga videoni yuborib qo'ying. Hammaga rahmat.